Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, qadrli YouTube ishqibozlari, akalar. Bugun hafta kuniga shanba, 8 avgust 2026 yil. Biz video syomkalarimiz har doimgidek yana o'zimiz xonadonimizdan olib boryapmiz. Mana bunaqa ona bola arashan qidirib yurgan obunachilarimizga video jo'natib qo'yasizlar, akalar. Mana onasi, bolasini ko'rsatib beraman. Mana bolasi. Mana onasi, akalar, mana bolasi, mana shu qo'y bolasi. Quloqlarini ko'rsatib qo'yingchi. Mana quloqlari. Xo'p. Qo'chqor buni bolasi. Dumbasini ham baqa, men tomonga. Mana dumbalar, разрез lari ham. Qulog'ini ko'rsating, baqa menga qarasang. Mana qo'zimiz. Mana shu qo'yni bolasi, akalar. Mana onasini ham горбонос lariga e'tibor berasizlar. Bo'ylari 85 плюс chiqadi, xudo xohlasa, akalar. Yirik sog'lig'imiz. Mana dumba разрез lari ham. Xo'p. Bo'ylari 85 плюс, bolasi qo'chqor. Mana yuzini men tomonga bunday qarasa. Mana yuzlari. Mana yuzi, akalar, bolasini. Oq yuz, oq tumshuq. Mana bolasiga e'tibor berasizlar, akalar. Bolasi ham xudo xohlasa liniyasi bor. Seleksiya qilib boqaman deganlarga ham bo'laveradi, xudo xohlasa, akalar. Xo'p, bu birinchi ona bolamiz. Endi mana bunisi ikkinchisi. Mana dumbari срез lari, yeb ichishlari, sog'liqlari juda ham zo'r. Mana bu ham oq yuz, oq tumshuq qo'yamiz. Bunisi ham 80 плюс chiqaveradi, akalar. Mana buni bolasi. Mana bunisini bolasi ham, akalar, qo'chqor bolasi. Quloqlarini mana e'tibor berasizlar. Quloqlari shalpon quloq qo'zidan. Mana onasi ham oq yuz, oq tumshuq. Разрез lari ham joyida, yeb ichishlari o'ta ham zo'r. Sinovdan o'tdi. Xo'p, qo'yavering bolasini. Mana ikkalasini ham bolasi qo'chqor, akalar. Bu ham qo'chqor. Mana buni bolasi ham qo'chqor. Xo'p, narxi, akalar, bir joyga bo'ladigan bo'lsa, ikkala ona bolamizni 23 million 500 ming so'mga Toshkentga доставка qilib beramiz. Bir jup ona bolamiz. Mana горбонос iga ham e'tibor beringlar. Mana qo'chqor bolalik. Bunisi ham qo'chqor, xuddi shunday oq yuz, oq tumshuq. Mana narxi 23 million 500 ming so'mga Toshkentga доставка si ichida ketaveradi. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerga bemalol aloqaga chiqasizlar, akalar. Mana yuzlariga e'tibor beringlar, горбонос lariga. Ikkinchi partiyamizga, akalar, mana bunaqa ekitish sariq arashan qo'zi qizdirib yurgan akalarimizga eshakka endi tish yordi, tish chiqaryapti ekitishga, akalar. Qo'lingizda olib turing. Mana bo'ylari 80-85 atrofida chiqadi. Yungga olingan, mana bir qari junni ichida emas. Mana ekitish qo'y. Dumbani boqaman tamom. Mana dumba разрез lari ham joyida. Bitta tuqqan boladan ajragan qo'yimiz bu, akalar. Xo'p. Bo'ylari 80-85 atrofida chiqadi. Ekitish qo'y. Eshakka o'tyapti endi. Mana uzunliklari ham, yuzlarini ham, quloqlari but-butun. Yuzlariga ham e'tibor berasizlar. Yuzlari ham chiroyli. Xo'p, narxi, akalar, 5 million 800 ming so'mga Toshkentga доставка qilib beramiz. Mana yeb ichishlari zo'r, sog'lig'i zo'r qo'yimizda. Dumba разрез lari ham joyida. Shu bola boqqani uchun sal oriqroq qo'yimiz. Sog'lig'idan, yeb ichishidan muammo yo'q, xudo xohlasa. Men tomon qarating chiqadi. Mana, akalar. Qo'y xudo xohlasa sog'lom. 5 million 800 ming so'mga Toshkentga доставка qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqa chiqaverasizlar, akalar. Yo'q, men orig'ini olmayman. Mana bunaqa dumbalari solgan qo'chqorga qo'shishga tayyoridan kerak degan akalarimizga mana yana bitta. Bu ham qo'zidan endi ekitishga o'tyapti. Lekin ekitishga endi o'tyapti. Sap sarig'idan yoki mana bunaqa qizil kashtanidan keladigan obunachilarimizga, bu ham qo'zidan ekitishga endi o'tayotgan qo'yimiz. Xo'p. Dumbalari ham o'ta kelishgan. Xo'p, qo'chqorga qo'shishga tayyor ikkalasi ham ikkala. Qo'zidan endi eshakka o'tayotgan qo'ylarimiz ikkalasi ham mana. Dumbalari ham juda go'zal. Dumba ham joyida. Xo'p. Bo'ylari 80 plyus chiqsa kerak akalar bu ham. Bo'yini o'lchamaganmiz, o'lchab tashlab beraveramiz bo'ylarini ham. 80 plyus chiqaveradi ikkalasi ham. Qo'zidan eshakka endi o'tyapti. Xo'p, kashtanidan olaman deganlarimizga mana kashtanidan bor, sarig'idan keladiganlarga mana sarig'idan. Xo'p, akalar, narxi bu ikkalasini 13 million 500 ming so'mga Toshkentga доставка si bilan qilib beramiz ikkalasini. 13 million 500 ming so'mga Toshkentga доставка si bilan ikkalasini qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bittadan like tugmasini bosib ketinglar, akalar. Mana bunaqa qo'chqorlarimiz bor, akalar. Xo'p. Yem yeb turgan, ozginadan yemini yeb turgan, mana quloq boshlari butun. Xo'p, soni qo'chqorlarimiz bu yerda 7 dona, bitta mana urg'ochisi ham bor, solig'i qizil kashtanidan. Qo'y qilib olaman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz buni ham, mana yuzlari ham, quloqlari ham butun. Xo'p, qo'chqorlarimizni ham qulog'i butunmaydi. 2 donasini qulog'i kesilgan xolos. Qolgan hammasi qulog'i butun, bitta soliq. Mana qizil kashtan qo'chqor mana. Mana bir juft qilib olgan odam ham maza qiladi. Xo'p, 7 dona qo'chqor, bitta urg'och solig'i bor ichida. Xo'p, bo'ylari 75-80 chiqadi mana shulari. 75 plyusga beramiz общий quyuq suyug'i bo'ylarini. Mana dumbarazlari ham yemni ozginadan yeb turgan, yemni ja ko'p yemagan, ozginadan yeb turgan bitta urg'ochi. Xo'p, 7 ta qo'chqor. Narxi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, qo'chqorlarimiz 4 million 700 ming so'mdan Toshkentga to'g'ri доставка si bilan ichida ketaveradi, akalar. 4 million 700 dan qo'chqorlarimiz sovlig'ini 4 million 500 ming so'mga qilib beramiz oxiri qadalgan narx. Toshkentga to'g'ri доставка bilan ketaveradi bu ham. Mana quloq boshi butun qizil kashtan sovliq bu ham. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Soni 7 dona, bitta urg'ochisi bilan 8 dona. Qo'chqorlarimiz 4 million 700 ming so'mdan, sovlig'imiz 4 million 500 ming so'mga Toshkentga доставка qilib beramiz.